Assalomu alaykum. Efirda qarama-qarshi battle show'sining ikkinchi qismi start olgan navbatdagi soatda biz oliy ta'lim tizimida amalga oshirilgan islohotlarni, talabalar hayotida tutgan o'rni, bo'lg'usi mutaxassislariga biz to'g'ri yo'nalishda ta'lim bera olyapmizmi va mehnat bozorida ular talabgirmi degan savolga javob topishni davom ettiramiz. Biz mana ta'lim standarti deyapmiz, o'zimiz o'quv reji ishlab chiqyapmiz, ularga dars o'tayapmiz, mutaxassis bo'ldi deyapmiz, lekin uni qabul qilib olgan tashkilot bizdan ranjiyapti. Ya'ni kamida yana bir yoki ikki yil qayta o'qitish kerak yoki uni kasbiy salohiyatga tayyorlash kerak degan. To'g'ri, haqiqatan ham oliy ta'lim muassasalarida mana bir vaqtlari ilmiy laboratoriyalar, tajriba uchastkalari bor edi, mana agrar universiteti yoki ham qishloq xo'jalik yo'nalishidagi o'zlarda boshqalarda. Lekin bu ba'zi bir mana shu ta'limga, oliy ta'limdagi jarayonlarga umuman ta'limda sifatga bo'lgan e'tiborni shu susayganligi, kamayganligi hisobiga mana shu unifikatsiya deganimizda biz boshqacha tushundik-da, demak, boyagi laboratoriyalarimizni, bazalarimizni yo'qotib qo'ydik. Endi qolaversa, bugungi kunda endi mana iqtisodiyot umuman jamiyat shiddat bilan rivojlanib boryapti. Demak, yangi-yangi texnologiyalar kirib kelyapti, yangi-yangi uskunalar kirib kelyapti. Demak, biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Demak, bizni mana shu bugungi kundagi ilmiy laboratoriya bazalarimizni ham yangilab turish kerak bo'ladi. Yangilab turish uchun, demak, albatta mablag'ga bog'liq. Mana bizani bitiruvchilarimiz bor. Umuman oliy ta'lim korrupsiyada ko'p ayblashdi. Lekin oliy ta'limni bitirgandan keyin nima yo'q, hammasi shaffofmi? Yoki ishga joylashayotganda bemalol joylasha oladimi? Ishga joylashayotganda qanaqadir kriteriyalar bormi? Boshliqqa yoqmasa yoki bo'lmasa o'sha qabul qilayotgan bo'lim boshlig'iga yoqmasa qabul qilmaydi, bo'ldi. Hech qanaqa javob ham bermaydi. Bizda oliy ta'limda hech bo'lmasa savol bor. Nimaga qabul qilmading? Mana bilimi yuqori ekan, nimaga qabul qilmading? Savol bor. Ularga shunaqa savol yo'q. Mana bu zo'r ishchi ekan, nimaga qabul qilmading degan savol yo'q ularga. Chunki o'zi xohlaganini qabul qiladi. Mayli, xususiy tashkilotlar unaqa huquqiga ega. Lekin davlat tashkilotlari bor. Davlatning katta-katta bir holdinglari bor. U holdinglarda shunaqangi holatlar bo'ladiki, mana biz innovatsion hamkorlikni yo'lga qo'yganmiz juda ko'p tashkilotlar bilan. Juda qiyin. Ya'ni 10 talabani, 20 talabani o'sha korxonaga kiritib qo'yib, o'qiyotgan paytida prezidentimiz ham shuni xohlayaptilar. Ular xohlayaptilarki, laboratoriyani tashkil qilinglar. Hozirgi bitiruvchi ishga borganda hayron qolib qolmasin. Bu qayerdan keldi, bunaqa uskuna deb qolmasin. Ya'ni ishlasin o'sha o'qiyotgan davrida ham, o'sha joylarda deyaptilar-da. Ya'ni biz o'sha olib borayotganimizda bizga qiyinchilik bo'layaptiki, ya'ni xuddi bir suvga yog'ni aralashtirib qo'ygandek, ya'ni ustiga chiqib qolyapti. Ya'ni aytmoqchimanki, talabalarimiz biz olib borayotgan qiynalmasligimiz uchun ham ular ham harakat qilish kerak. Ya'ni ular ham xohlash kerak. Ular tayyor kadr xohlayapti. Tayyor o'sha yetilgan boshlig'i bo'ladigan, kerak bo'lsa shu uskunani eng ustasi bo'ladigan kadr xol. Bunaqa kadr chet elda ham yo'q, kechirasiz. To'g'ri, biz nazariy bilimlarni beramiz, amaliy bilimlarni beramiz, lekin u moslashuvchanlik, adaptatsiya davri bor. O'sha davrlarga ham shu korxonada ishlagan bo'lsagina u narsani ola oladi. Xo'p, shu korxonalarda baribir mutaxassis ishlash kerak-ku, butun umr o'ziga moyil bo'lgan xodimlar bilan, masalan, qo'mita, tashkilot, muassasalarni doimiy boshqarish mumkin emas-ku. Zamon shiddatdan o'zgaryapti. Lekin ular ham misol uchun mana shu holatda o'zida zo'r bo'lib ketayotgani yo'q-ku. Shuni aytayapman. Jahon darajasida kurashayotgani yo'q-ku. Shart imkoniyat berishga bo'ladi. Qaytayapmiz yana. Imkoniyat berish kerak demoqchiman-da. Ilm bilan shug'ullanuvchilarimizda shunaqangi xususiyat borki, ilmni zo'r qiladi. Haqiqatdan zo'r qiladi. Lekin darsni zo'r olmaydi. Lekin bir xillarimiz bor, darsni dahshat qoyillatib qo'yadi, lekin ilmiy jabhada sal sustroq. Ya'ni erinadim yoki kuchini bu yoqda ko'proq, o'zini ilhomini bu yoqdan ko'proq oladi-da. Endi bundan ham aytmayman. Raqobat haqida ustozlarimiz gapirishdi. Raqobat, biz mana to'g'ri bitiruvchilarimizni raqobat qilamiz. Ya'ni kimni bitiruvchilari zo'rroq deb. Lekin biz raqobatni pastdan ham boshlashimiz kerak. Masalan, Amerikada yuqori nufuzga ega bo'lgan universitetlar bor. Yale bo'ladimi, Stanford bo'ladimi, Harvard bo'ladimi? Ular headhunting bilan shug'ullanadi. Ya'ni ular ovlashadi eng zo'r o'quvchilarni, maktablarga boradi, ovlaydi. Bizni mana prezidentimiz yana bitta juda zo'r taklifni berdilar. Bu ishni biz boshlagandik universitetimizda. Karyera markazlarini ochinglar dedi. Ya'ni karyera markazlari faqat bitiruvchilar bilan emas, balkim o'zi umuman o'qishga qabul qilinuvchilar bilan ham shug'ullanadi. Eng zo'rlarini yig'ib olsangiz-da, ana sizda oltin avlod bo'ladi. Kimga kerakmas kallalar? Eng zo'r aqlli. Hammaga kerak, hammaga kerak. Ya'ni o'sha odamlar endi shu o'quvchilarni bitirib, kuchli kadr bo'lib yetishib chiqadi. Yana bitta narsa. Qabul qilayotganimizda katta xatoga yo'l qo'yamiz. Ya'ni o'quvchilarimiz o'qishga kirib olishni asosiy maqsad qilib belgilashadi. Yaxshi kadr bo'lish emas. Hamma bor kuchini ishlatadi, ertadan kechgacha o'qiydi. O'zim ham abituriyent bo'lganman. Soat 6 da turardim, 12 gacha matematika, 12 dan 4 gacha ingliz tili. Siz ta'limni eng katta o'zingizni boshqingiz deb hisoblagansiz shu paytda. O'sha payt o'qishga kirib olish men hayotimga aylanib qoldi bu. Hayot maqsadimga kirgan, o'qishga kirgandan keyin bo'shliq his qildim-da.
juda katta bo'lsin. Endichi deyingizmi? Endi bo'l, nima qilamiz endi? Kirdim endi. Shunda, ya'ni o'sha jarayonda hayotiy kuchimizni ishlatib qo'yapmiz-da. Shuning uchun talabalarimizni balkim bu jarayon sal osonlashtirib, o'qish jarayonini sal qiyinlashtirish. Ana, men shunga olib kelayotgandim. O'sha bo'shliq paydo bo'lmasligi uchun xorij universitetlarini, misol uchun, bugungi kundagi real voqelikka qaraylik, talablar nuqtai nazaridan yondashgan bo'lsak, u yerga aytishadi. Xorij universitetlar shunday qabul qilar ekan. Xo'p, deyapti, misol uchun 6 ballik IELTS tizimida o'sha 6 ball yig'ib bering. Tilni bilib oling. Juda bo'lsa biz sizga nima to'g'risida gapirayotganimizni bilish uchun IELTS oling, deyapti. Yana imtihon toshing, deyapti. Mayli, qabul qilyapti. Ana endi yarim yil o'tgandan keyin qabul qilinganda nechi foizi qaytib ketyapti? To'g'ri. O'qiy olmay. Qanchasi 1 yildan keyin tashlab ketyapti? Qanchasi 1.5 yoki 2 yildan keyin tashlab ketyapti universitetlarni? Bu yomon ko'rsatish emas ekan aslida. Sabab oddiy. Qabul oson, o'qish nihoyatda murakkab. Chunki u mutaxassis tayyorlayapti. Agar ozgina bazaviy bilimi bo'lsa, shu talabani tarbiyalab olish mumkin-ku. Korxonaga yetib, san mana shunda, mana buni qilib ber, mana buni qilib ber, mana texnologiyani ko'r deb, mana shunaqangi ruhan ko'tarsa ham kadr sifatli bo'lib chiqadi. Ta'lim va ishlab chiqarish o'rtasida integratsiya orada uzilib qoldi. Bu mana shu 2020-21 yildan bu yana yo'lga qo'yildi. Oldinlari masalan respublikamizda ishga tushirilgan qo'shma korxona bo'ladimi, xususiy korxona bo'ladimi, uyushmaga yoki vazirlikka ham bo'ysunmasdi. Ular olib kelgan o'zi texnologiya ishlab chiqarardi mahsulot, kadrda ham ko'proq chetdan olib kelishdi. Lekin hozirgi kunda o'sha korxonalarda o'rnatilgan ishlab chiqarish texnologiyasi uskunalarida o'zimizni oliy ta'lim bitiruvchilari ham o'rganib o'sha yerda bemalol faoliyat olib borishmoqda hozirgi kunda. Hozir ishlab chiqarish korxonalari bitta ikkita mutaxassisni chetdan olib kelayotgan bo'lishi mumkin, lekin ayrimlari o'zimizni bitiruvchilar ishlayapti. Shunday deyapsiz, bizni bitiruvchilarimiz qaysi yo'nalishda va qaysi lavozimda ishlayapti degan savol o'rtaga chiqadi. Texnolog lavozimida, mexanik lavozimida, mexanik lavozimda ishlayapti, lekin menejmentni boshqarmayapti ular. Ular bugungi kunda, masalan, sizning sohangiz bo'yicha bo'lgan bo'lsa, industriyada butunlay yangilik kiritadigan ishlarni qilishmayapti. Turkiya Respublikasidan olib kelishyapti, o'sha hattoki krochiklarni ham o'sha yerdan olib kelyapti. Tizadigan dizaynerlarni ham olib kelyapti. Tushunyapsizmi? Men hozir gapirgan gapimdan, masalan, oliy ta'limda ham aytish mumkin, ishlarimiz zo'r, a'lo. Bizga mana shu kabi qobiqda yashadik, tushunyapsizmi? Yashadik. Hali ham hali aytmoqchimizki, bizda hali ham zo'r demoqchimiz. Agar zo'r bo'lsa, keling Namangan viloyatiga boramiz. Xususiy korxonalarga kirib chiqamiz. Juda ko'p xorijdan kelgan mutaxassislar asosiy yo'nalishlarda faoliyat yuritishyapti. Men yomon demayapman. Shularni o'rnini bizni qora ko'zlar ham to'ldirsin. Biz ham ularni eshitaylik, korxonalarni tinglashni o'rganaylik. Nima mutaxassis kerak? Qanday yo'nalish kerak? Faqatgina hisobotlarda zo'r deganlar zo'r bo'lmaydi-ku. Mana O'zbek neftigaz. Mana shu soha bo'yicha mutaxassis tayyorlab beringlar dedi. Bundan 5 yil oldin. Lekin biza o'sha o'quv reja tasdiqlangan, u 4 yilgacha ketadigan narsa. Tegi bo'lmaydi. Biz o'quv rejamizga yaqinlashmaymiz. Taqiflarni bergan biz. Shuning uchun kuni kecha mana prezidentimiz aytdilarki, akademik erkinlik berish. Demak, biz o'sha buyurtmachi tomonidan qanaqa mutaxassis bo'lsa, o'sha o'quv rejasini tuzib, qaysi fanlarni o'qitishni, mana shunaqa narsalarni formulirovka qilib qo'ydik. Mana kuni kecha mana Yangiyo'l tumanidan o'sha akril polimerini ishlab chiqaradigan Turkiya bilan qo'shma korxona. Ko'rsangiz, mana rektorimizni birga borib ko'rdik. Nech safardan beri keladi menga mutaxassis. U turk aytayapti. Men 4 yildan ketaman. Mutaxassis tayyorlab beringlar. Borib shu bilan gaplashib, hozir o'sha sizda bor mutaxassis tayyorlash. Mutaxassis bor. Mutaxassis. Shu mutaxassis o'rgatish uchun ham demak, yana bitta narsani aytib Dilshod aka. Yana bitta tomoni, nozik tomoni. Demak, o'sha yerda mahalliy aholidan bolalar ishlayapti. Ular o'sha texnologiyani, o'sha polimer ishlab chiqarish yoki o'sha lak bo'yoq ishlab chiqarishni faqat tortib soladi. Ichini bilmaydi, asosini bilmaydi. Shuni o'rgatib beringlar, deyapti. Ertaga o'sha avtomat ishlab turibdi, avtomat to'xtab qolsa, ular nima jarayon ketayotganini bilmaydi. Shuni o'qitib beringlar degan maqsadda kelib, shular bilan hozir muzokara olib bordik va yana bitta taklifi bo'ldiki, ishlab turgan mutaxassislarimizni o'qitib berish, hujjat topshirib, sirtqa kirsangiz, boshqa kirsangiz, borib o'sha yerda o'ziga ham o'qitib beramiz. Undan tashqari korxonaga mana kechga borib, o'sha mutaxassislarga qo'shimcha
bilim berishdim, gaplashib oldik. Rahmat katta. Sizni savolingizga tegdi, bitta boshqa savolni ko'tarmoqchiman. Juda yaxshi gaplar bo'lyapti. Bizni bitiruvchilarimiz ishlab chiqarishga borgandan keyin tayyor mutaxassis bo'lib borish kerak. Mana hozir har bir tarmoqqa olsangiz, har bir tarmoqda juda ham ko'plab pullar malaka oshirishga ketyapti. To'g'ri. Bular boradi, bularni keyin qaytadan o'qitishadi, yana qilishadi va hokazo. Endi shuni mana muhtaram prezidentimiz aytdilarki, tarmoqlar ko'proq buni oliy ta'lim muassasalariga beringlar. Bular tayyor bo'lib kelsin. Qana qilib siz yangi mashinani zavoddan chiqqan mashinani olasiz-da, keyin buni minish o'rniga darrov oldan olib borib ustiga ko'rsatib, uni qaytadan to'g'rilab, qaytadan zborka qilib, o'zingiz keyin uni minasiz. A bu uyat-ku, to'g'rimi? Bizning mutaxassislar shunaqa bo'lish kerak emas-da. Endi shunga yana bitta narsa aytdilarki, men bu domlalarni tarmoqlar o'ziga ishga olsin. Bu borib o'sha yerda ishlasin, faqat gapirish emas, faqat rasm chizishi, metodikani chiqarish emas, balki o'sha narsani bajarib, o'zini boshidan o'tkazib, keyin dars bersin deyilyapti. Endi mana shu narsalarni o'zgarishlarga biz hozir hammamiz har tomondan yopishdik. Bu o'zgarishlarni qilishda bizga albatta butun barcha tarmoqlar, barcha bizning homiylar, barcha bizning hamkorlar qarashish kerak. Bu faqatgina oliy ta'lim muassasasini rivojlanishi, bu sohani rivojlanishi emas, balki yurtimiz rivojlanishi to'g'risida gap ketyapti. Agar shunday rivojlanadigan bo'lsa, albatta buni kiritganimizdan keyin bu yerdagi qolgan illatlar ham yo'q bo'la boshlaydi. Ishlab chiqaruvchilar bilan uzviy bog'liqlikni amalga oshirish kerak va nimani o'qitish kerakligini birinchi aniqlab olish kerak-ku. Qanaqa qilib aniqlaymiz deganda, masalan, mening fikrim o'z hamma fikrlarim subyektiv fikr bu yoqdagi. Oliy ta'lim muassasalarida hamma mana nechtadir bo'lim bor. Har bitta bo'lim o'zini funksional majburiyatini to'g'ri o'sha instruksiya bo'yicha emas, umumjahon instruksiyasi bo'yicha, standartlari bo'yicha amalga oshiradigan bo'lsa, bu narsalar o'z-o'zidan kelib chiqadi. Masalan, har bitta nimada kadrlar bo'limi bor, marketing bo'limi bor. Masalan, shuncha rektorlar turibdi. Qaysi birilarni marketing bo'limiylar, masalan, haqiqiy marketing bilan shug'ullanadi. Marketingni ichiga bozorni o'rganish, ya'ni bozorda nima talab kuchli bo'lyapti. O'sha talabni o'sha marketing bo'limi keyin ilmiy kengash bilan bevosita aloqasi bo'lish kerak-da. Mana bu yo'nalishda, mana bu bilimlar talab kuchayib ketyapti, oshib ketyapti. Mana bu so'rovlarga qaraganda mana mana shuni yo'lga qo'yish kerak. To'g'ri, hali muammoni ko'tardingiz, juda yaxshi. O'sha hozirgisi bo'limi nomi ham o'zgardi. Buyurtmachilar portfoliyasini yaratish va o'sha ishga joylashtirish bilan shug'ullanish. Lekin mana bu yog'iga marketing kerak. Mazmun ham o'zgarsin. Marketing kerak. Karyera markazlari bilan uzviy bog'lansa, menimcha o'z yo'liga tushib ketadi va lekin menimcha ishlab chiqaruvchilar o'zlari o'rgatmasa kerak. Kriteriyaga loyiq bo'ladigan kadrni tayyorlab olaylik. Keyin o'zlaridan o'zini sudan ishlab ular chiqaradi. Mana shu uning uchun o'sha saytlar bor-ku, vakansiya saytlarini o'rganib chiqadi, marketing bo'limi bo'ldi bu. Og'riqli joyi mana qarang, professor degan odam, dotsent degan odam bu juda yaxshi aytdilar. Bu bir narsaga erishib qotib qoldi degan narsa bo'lish kerak emas-da. Oliy ta'lim muassasasida afsuski shunday narsa bor. Ya'ni dotsent bo'lguncha tipirchilikda maqola chiqaradi, o'quv metodik majmua beradi, boshqa qiladi, bo'ladi, bo'ldi. Mana universitetimizda ochiqchasiga ilmiy kengash o'tgan yili biz o'rgandik. Hamma professor, dotsentni oxirgi 5 yil ichida kim nechta shogird chiqardi? Siz axir professorsiz. Sizga 3-taga uchun nima chiqarishingiz mumkin degan nimalar bilan o'rgandik. Bilasizmi, butun universitetda yuzlab domlalarning ichida aytaylik yarmi dotsent professor, lekin faqat 3-tasi oxirgi 5 yil ichida hech bo'lmasa bittadan shogird chiqargan. Mana shuni 3-tasi. Mana hozir bu yilda buni biz alohida ko'rganimiz uchun hozir hamma shu bilan shug'ullanyapti. Ya'ni siz o'zingizga ishongan professor, olim, doktor science yoki sizdan fanlar doktor bo'ladigan bo'lsangiz, siz shuni har kuni isbotlab berishingiz kerak. Siz bunga faqat erishib olib o'tirishingiz uchun yoki erishib olganingizdan keyin oliy olib yurishingiz uchun emas. Mana ba'zi bir tizimlar berilyapti 15, 30, 60% qo'shib berishi. Lekin bundan tashqari ham talab bo'lish kerak. Bu odam o'z ustida ishlash kerak. Bu odam bugungi zamonga, masalan, bu odam 40 yil oldin zashti qilgan. To'g'ri. Professor.
Bugungi narsani, ertangi narsani qanday qilib bu odam bilyapti? Qanday qilib bu yangilikni? Agar shogird chiqarsa, u shogirdi bilan birgalikda o'rganadi. Shogird chiqsa, shogirdidan ham o'rganadi, to'g'rimi? Mana bunga shu kafedralarga prezidentimiz alohida nima berdilar? Har bitta shunday domlaga ruxsat berildiki, bu o'zidan agar xorijiy o'sha yaxshi maqola chiqargan bo'lsa, ustida ishlagan bo'lsa, bular olib boradigan 3 ta emas, 5 ta, to'g'rimi? Shogird olishi mumkin, chiqarishi mumkin dedi. Endi har bir shogird chiqarganiga ham biz qo'shimcha moliyasini to'lab beramiz. Mana oldin aytishadi, ustozlarimiz aytishadi, biz professorlarning orqasidan yalinib yurardik, vaqtlarini bizga vaqt ajratish uchun ularga orqasidan yurardik, kerak bo'lsa choy ham tashirdik, kerak bo'lsa hamma ishlarini qilib berardik. Lekin hozir kunga deydi, yosh o'qituvchilarning orqasidan katta yoshdagi o'qigan o'qituvchilar yalinib yuribdi. Bitta yomon jihati bor, shuni aytganim, axborot texnologiyalarini bilishga bo'lgan talab hozir yuqori-ku. Ya'ni hamma ishlarimiz kompyuter bilan bog'liq, hamma ishlarimiz internet bilan bog'liq. Shu jihatdan yosh kattaroq bo'lgan ustozlarimiz u narsalarni yaxshi bilmaganligi uchun yana biz ularni emas, ular bizni orqamizga shunaqa bo'lib qolyaptiki, shu yerda bir yo'qotish bo'lib qoldi. 2020 sentyabrdan bugunga qadar 11 ta xorijiy nimada jurnallarda maqola chiqardim. Yuqoridagi o'sha qiyin moliyalashtirish kerak, boshqa degan tomonlarga javob. O'sha 11 ta maqolamni 6 tasi Scopus bazadagi jurnallarda. 2 tani bittasi o'sha Q2 jurnalda. 1 so'm berganim yo'q o'sha Q2 jurnalga jahondagi 1000 talga kiradigan o'sha iqtisodchilar bilan hammalikda biz yaratdik. Aksincha men unga pul to'lash yoki boshqa moliyaviy xarajat qilganimiz yo'q. Bunga institutimiz moddiy tomondan rag'batlantirib, qolgan o'sha maqolalar ham xuddi shu tartibda, mana 11 ta maqola deydigan bo'lsak, o'sha barchasi nufuzli jurnallarda chop etildi. Bundan tashqari mana monografiya chop etib o'sha bir yil davomida mualliflik guvohnomaga ega bo'lganligim yoqalaylik mana doktorskiy himoyani muvaffaqiyatli himoya qildim. Nihoyatda, demak, bugungi kunda ishlayman degan odamga prezidentimiz to'ppa to'g'ri aytdilarki, bugun ishlayotgan o'sha haqiqiy ishlaydigan odamlarga yoki o'sha shu soha xodimlariga oyligini oshirish imkoniyati ham bor, ishlash imkoniyati ham bor. Xuddi shu narsa men bevosita o'zim guvoh sifatida aytyapman. Moliya yo'nalishini bitirgan bizning 4-chi kurs bitiruvchi talabamiz Rossiya Federatsiyasi tomonidan Jahon Olimpiadasi e'lon qilindi. Magistraturaga kirish uchun. O'sha Jahon Olimpiadasida 21 mingta talabgor hujjat topshirgan. O'shani ichida 14 ta grantga joy ajratgan. 14 ta. Mana shu 14 tani 11-chisi bo'lib bizning talabamiz o'shani oldi, grantni qo'lga kiritdi. Va o'sha 14 ta grantning ichidan 3 dona magistrga stipendiya tayinlash. O'sha 3 tani ham bittasi bizning bitiruvchi talabamiz bo'ldi. Mana o'sha 2 yil magistraturani tamomlab, men o'zim o'sha 2019 yil noyabr oyida bordim. Borib o'sha institut bilan to'liq gaplashib, ko'rib, sharoitlarini hammasini ko'rib chiqdik. O'sha alohida menga va shu moliya institutimizga minnatdorchilik bildirdi. Va bu yil mana bitirdik. Tayanch doktoranturaga PhD-ga qabul qilindi. Menejment va marketing. Nechta amaliy marketolog va nechta menejmentni amaliy o'zini lavozimida hayotida boshdan kechirib o'tgan o'qituvchi jalb qilingan. Qaysiki moliya institutini tugatgan o'qituvchi emas. Iqtisodchi emas. Kimyo, texnologiya nuqtai nazardan emas. Haqiqatda kompaniya korporatsiyalarga, tashkilot masalalariga, yani xususiy sektorda bo'lsin yoki davlat korporatsiyalarini xorijda misol uchun taqdim etgan haqiqiy menejmentni asoslarni asosini yarata olganlardan bormi? O'qituvchi qilayotgan. Rahmat. Sizni hisobga olmaymiz. Bu bo'yicha bittasi mana Shohjo Rasulov. Bundan tashqari bizga shunday joriy etilganki, nafaqat O'zbekiston, balki xalqaro darajadagi o'sha xalqaro toifadagi mutaxassislarni ham biz doimiy ravishda oxirgi yillarda mana biz buni onlayn orqali o'tkazib boryapmiz. Ko'plab xorijiy nufuzli universitetni marketologlar, menejment bo'yicha mutaxassislar tomonidan doimiy ravishda biz nafaqat talabalarga, talabalar bilan birgalikda o'qituvchilarga master klasslar, seminar treninglar, mana aprel oxiri mayda o'zida biz 2 marta o'tkazdik. Albatta, nazariya oldinda yurish kerak, amaliyot uni ketidan yurish kerak. Biz hozir amaliyotni orqasida nazariya yuribdi, qo'pol qilib aytganda. Shuning uchun nazariya oldinda yurish kerak. Kerak bo'lsa 10 yil, kerak bo'lsa 100 yil oldin yurish kerak. Mana alimni ishlab
ixtiro qilinganda bu yechimi kerak emas deb tashlab qo'yilgan. 100 yildan keyin alimni kerakligi birinchi jahon urush davrida kerak bo'ldi. Shuning uchun nazariya u qanday bo'lishidan qat'iy nazar buguni natija beryaptimi, bermayaptimi, nazariya oldinda yurish kerak. Amaliyot uni orqasidan yurish kerak. Shuning uchun ham biz o'sha nazariya orqada qolyapmiz. Amaliyotdagi korxona yoki amaliyotdagi stanok, amaliyotdagi narsa nazoratchilar kelib bundan keyin o'rganadigan bo'lsa bunaqada taraqqiyot, bunaqada rivojlanish bo'lmaydi. Mana Fransiya universitetining 100 yillik yubileyida Germaniya, Fransiya, Angliya nufuzli davlatlar ekspertlar yig'iladi, muhokama qiladi. Qanday qilib ta'lim sifatini yaxshilaymiz? O'rtaga savol, bitta savol tashlanadi va shunday xulosa kelinadiki, bunda ta'lim oluvchilar sifat yaxshi bo'lishi kerak. Ta'lim oluvchilar sifati. Xudoga shukr, bizda mana oxirgi yillarda ta'lim oluvchilar sifati deganda qabul shaffof bo'lishi kerak. Haqiqiy bilim oluvchilar auditoriyada bo'lishi kerak. Aks holda biz protest qo'lga gartchisi qo'ygan bilan bab barobar ish qilgan bo'lamiz. Ming o'qitmaylik, ming texnologiya demaylik, ming mana bu ishlarni amalga oshirmaylik. Auditoriyada shaffof, haqiqiy ta'lim oluvchilar sifati yaxshi bo'lmasa ekan, biz ko'zlagan natijaga erisha olmaymiz. Avvalambor ta'lim oluvchilar sifatini yaxshilashda maktabdagi bilimni, maktabdagi saviyani oshirishimiz kerak. Ming afsuski, bugungi mana hamma vuzlarda mana buni yashiradigan gap bo'lmay qoldi bugun. Rektorga bormasdan o'qishga kira olmaydi. Albatta rektorga borish kerak. Birinchisi ta'lim oluvchilar sifati bo'lsa, ikkinchi endi ta'lim beruvchilar sifati va uchinchi moddiy texnik baza masalasi. Mana shu uchta muammoni agar biz yechimiga qaratilgan mana shu vazifalarni muhtaram prezidentimiz qo'yib berdi, shuni hammamiz endi uyg'ongan holatda shuni birdek mas'uliyat bilan yondashsak, o'ylaymanki, biz kutgan natijalarga albatta erishamiz. Rahmat katta, bizda fikr bor. Fan ta'lim ishlab chiqarish integratsiyasi. Barcha oliy ta'lim muassasalari fan ta'lim ishlab chiqarish integratsiyasi bo'yicha bir qator ishlarni olib bordi, memorandum imzolandi, katta-katta yirik korxonalar bilan. Lekin biz kutgandek natija bo'lmayapti. Ming afsuski, chunki boya yuqorida ham ta'kidlab o'tildi bu bo'yicha. Amaliyotga borgan paytda bizni vaqtimiz yo'q yoki bo'lmasa men bunga ortiqcha xodimim yo'q bu talabaga o'sha ma'lum bir amaliyot darslarini o'tishga degan gaplar haqiqatdan bor narsa chunki biz o'zimiz ham bu narsa ichida bo'ldik. Men aytmoqchi bo'lgan taklif shundan iboratki, demak qarz ikki tomondan chiqadi. Birinchi galda oliy ta'limni biz yanada rivojlantirish uchun biz amaliyot bilan kadrimizni tanishtiryapmiz va amaliyotchilarga ham ya'ni korxona egalariga ham ma'lum bir imtiyozlar berish kerak emasmi? Aynan sani sen boshqaruvingdagi korxonada nechta amaliyotchi talaba bo'lsa, demak shunga yarasha bir ma'lum bir soliq imtiyozlari, ma'lum bir yagona ijtimoiy to'lovda imtiyozlar berilsa, shu bir maqsadga muvofiq bo'larmi degan fikrdaman. Chunki u ham kerak bo'lsa, biz shu kunga qadar yirik korxonalar eshiklarini qoqib bordik. Mana talabamiz bor, birgalikda faoliyat ko'rsataylik deb. Ana o'shanaqa imtiyozlar berilsa, ular o'zlari qiziqib oliy ta'limga bir keladigan bir yo'llarni o'ylashimiz kerak. Bugungi kunda masalani ochiqlaylik. Aytaylik, oliy ta'lim hammasi zo'r. Ishlab chiqarish korxonalari zo'r. Unda bilimsiz kadrlar qayerdan kelib chiqyapti degan masalaga e'tibor qaratishimiz kerak. Bugungi kunda bitta masala turibdiki, ishlab chiqarish korxonalarida vatanparvarlik tuyg'ularini shakllantirishimiz kerak. Qaysi ma'nodaki ular oliy ta'limga qaraganda ertaga o'zining kadrini ko'ra bilishi kerak. Bu qaysi tomonlama yordam berish kerak? Qaysi tomonlarki bugungi kunda eng oxirgi modeldagi ishlab chiqarish korxonalariga joylashtirilgan dastgohlarda maketlarini oliy ta'limlarga joylashtirib berish kerak. Shundagina bularga o'rgata bilish osonroq bo'ladi. Chunki nimaga? Bevosita talaba ishlab chiqarishga borgandan keyin ularni ishlab chiqarish aytaylik hududlarga kirita olmaydi. Chunki nimaga? Ishlab chiqarish dastgohlari biz bilamizki, kamida 30 ming, 40 ming, 50 ming yoki 100 ming dollarlik dastgohlari bor. Undan ham qimmat. Undan ham qimmatlari bor. 1,5 million dollar turgani ham bor. Shuning uchun boyaga do'stimiz to'g'ri aytgandek, ishlab chiqarish korxonalariga ham agar oliy ta'limlarga uslubiy jihatdan yoki ishlab chiqarish nuqtai nazaridan oliy ta'limlarga yordam beradigan bo'lsa, ularga ham davlat miqyosida imtiyozlar yaratib berishimiz kerak. Qarz ikki qo'ldan chiqadi. Agar ishlab chiqarish bilan korxonalar integratsiyasini ta'minlamasak, masalamiz har doim muhokama bo'lib, ertaga o'zini yechimini, xulosasini bermaydi. Shunday ekan, ularni har doim integratsiyasini ta'minlab, ikkalasini integratsiyasini olib boradigan bo'lsak, ertaga natijani beradi. Har doim
lotereyaga qachon yutuq chiqar ekan deymiz. Lekin yutuq chiqishi uchun bugungi kunda biz lotereyani sotib olishimiz kerak va bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. O'zbekistonda 112 oliy ta'lim muassasasi bo'ladigan bo'lsa, hammasining salohiyati yetarli. Lekin bitta kamchiligi ishlab chiqarish bilan aloqalar talab darajasida emas. Agar ishlab chiqarish bilan aloqasini talab darajasida shakllantiradigan bo'lsak, ertaga mana shu kadrlar o'zimizni korxonalarimiz boshqaradi. Korxonalarni boshqargandan keyin albatta o'zimiz kadrlar o'zimizni korxonalar ishlagandan keyin o'zini o'qigan oliy ta'limlariga moliyaviy jihatdan ko'maklashadi. Bu ham bitta katta yechimni keltirib chiqaradi. Ishlab chiqarish korxonalari ham bugungi kunda oliy ta'lim muassasalariga bevosita muammolar bazasini oliy ta'limlarga shakllantirib berish kerak. Bugungi kunda talaba nimani o'rganish kerak, nimani bilish kerak va nimaga tayyor bo'lish kerak degan masalaga aniq va lo'nda o'zida javob shakllanish kerak va qaysi adabiyotlarni o'qib o'rganish kerakligini ham bilish kerak. Bundan tashqari, ertaga ular ishga joylashganda qancha oylik maoshi bilan ta'minlanish ham ochiqlanishi kerak. Chunki bozor iqtisodiyoti agar korxonalar mana shu jihatlarni mana shu axborotlarni ochib beradigan bo'lsa, bugungi kunda o'qiyotgan talabada ham motivatsiya shakllantiradi. Chunki ertaga qancha oylik olib ishlashi bo'yicha aniq informatsiyaga ega bo'ladi va shu bilan hamohang tarzda o'qishga intiladi. Oliy ta'lim muassasalaridagi ishlaydigan barcha ziyolilarimiz bizi kelajagimizga, bizi barkamol avlodimizni chiqishiga, bizi vatanimiz jahon bozorida raqobatbardosh mamlakatlar qatoriga kirishiga, bizi kelajakda o'zimizni o'zimiz boqa olishimizga, o'zimiz mana shu kelajakka tashab ketadigan qarz o'rniga bularga yaxshi sharoit qilib ketishimizga javobgar deb aytyaptilar. Har bitta professor o'qituvchi mana bu yerda bildirilayotgan bir qism fikrlarga men qo'shilmayman. Nega deganda, mana o'zingiz iqtisodiyot universitetidan yoki bo'lmasam mana o'zingiz marketing management dedingiz. Bu yili xalq ta'limini rivojlantirishga 21 trillion so'm berildi. Evet, 18-yinchi yilga uchun yiliga 11 yilda bor yo'q 9 ta maktab qurilgan ekan. Hozir yiliga 300 lab maktab qurilyapti. Toshkent shahrini o'zida ham tashlab qo'yilgan maktablar bo'lgan. Lekin shu bilan birgalikda zo'r o'qitadigan, zo'r bitiruvchilar chiqadigan Qorako'l maktabini sharoiti yo'q darajada, lekin ta'lim sifatini zo'r qilib qo'ygan. Uni barcha bitiruvchilari 100% oliy ta'lim muassasalariga kiryapti. Hozirgi kunda biz oliy ta'lim sohasini muammolarini gapiradigan bo'lsak, bu yerdagi eng birinchi muammo hamma uyg'onish kerak dedilar. Hamma uyg'onish kerak. Kafedra mudirlari, kafedradagi professor o'qituvchilar, dekanlar, dekan o'rinbosarlari, rektorlar, prorektorlar, hamma. Bu yerdagi masala palonchi qilib beradi, tarmoq uni qilib berish kerak, bizga palonchi narsani yetkazib berish kerak, maktab bizga hamma narsani hal qilib berish kerak, va ota-onasi uni qilib berish kerak, buni qilib berish kerak demayaptilar. Prezident faol mani yonimda turib, bugungi yangi O'zbekistonni qurishda kamarbasta bo'lib turadigan ziyolilar kerak deyaptilar. Biz agar bunday ahvolda davom ettiradigan bo'lsak, bizda oliy ta'lim tizimidagi ustuvor vazifalarni belgilash to'g'risidagi mana bu yig'inishni noto'g'ri tushungan bo'lamiz. Eng to'g'ri tushunishimiz qanaqa? Biz juda ham maqtanishni yaxshi ko'ramiz. Ozgina narsani ham zo'r ko'rsatishni bilamiz. Marketing tomonidan ham, bu tomonidan ham, u tomonidan ham, lekin haqiqatga qarash kerak. Bolalar bitirib chiqayotgan bolalar diplomiga yarasha bilimi yo'q. Bizi o'qituvchilarimiz, darsga kiradigan o'qituvchilarimiz zamonaviy bilimni bermayapti. Bizi ishlab chiqarishdan bog'liqligimiz faqatgina kutish bilan ovora bo'lyapmiz. Qachon ular bizga kelib laboratoriya yaratib beradi, qachon olib kelgan dastgohidan bittasini beradi, boshqa yo'q. Prezident unaqa demadilar. Prezident aytdilarki, ziyolilar, sizlar mani yonimda bo'lib shuni ko'taringlar. Mana sizlarga moliya kerak bo'lsa, moliya qilib beramiz. Sharoit kerak bo'lsa, uni qilib beramiz. Tarmoqni bog'lash kerak bo'lsa, biz qilib beramiz. Lekin sizlar uyg'onmasangiz, bu narsalar amalga oshmaydi. Oldingi paytlarda esingizda bo'lsa, men 20 yil chet davlatlarda ishlab kelganman. 47 ta mamlakatda ishladim. Chet elga chiqish qiyin edi. Olim odam biron narsaga konferensiyaga chiqish juda ham qiyin edi. Borib stajirovka borib kelish juda ham qiyin edi. Hozir hamma imkoniyatni yaratib berilyapti. Endi bu imkoniyatdan foydalanishi va bu imkoniyatning natijasini berishimiz kerak.
Mana chet elda o'qigan yigitlarimiz juda kamtarona ahvolda yetishyapti. Mana bunaqa muammo bor, buni qilamiz, bu qilamiz. Nega bular dadil gapira olmaydi? Sababi biz bularni yo'q, bizda yaxshi, birovlarda yomon deb beryapmiz. Bizdagi o'qiyotgan bolalar agar bizni tizimimizdagi mana shu muammolarni biz yechishi o'zimiz ochiqchasiga haqiqatga qarab yechib bermasak, bular chet elga ketaveradi. Chet elga borib o'qib kelishni hech qanday yomon tomoni yo'q, lekin qancha ko'p chet elga borganlar, qanday olim ta'lim muassasalariga borib, u yerdagi o'zini fikri, o'zini dunyo qarashi boshqacha bo'lib kelyapti. Bular kelgan vatanparvarligi nuqtai nazardan savol bo'lyapti. Bular kelgan kimga xizmat qiladi, qanday qiladi? Mana shu yigitlar o'qib qaytib kelganiga katta rahmat. Mana biz qanchadan qancha chet elga chiqib ketgan, hozir mutaxassislarni olib kelish bo'yicha shug'ullanyapmiz. Oliy ta'lim muassasalari shunga ham qarasin deyaptilar. Mana kerak bo'lsa shuni pulini beringlar deyaptilar, shuni imkoniyatni qilib beringlar deyaptilar. Aytilyaptiki, bizni talabalarimizga hamma sharoitni qilib beringlar. A biz ozgina sharoitni qaraylik, talabalar turar joydagi bolalarimiz yashashi. Mana 8 mingta talabaga talabalar turar joyda joy kerak. Bor yo'g'i mingtasiga beraman. 7 mingtasiga betimni qalini joy topinglar deyman. Avlab joyiga borib qarasam, maymunlar yig'laydi. Shuning uchun prezident aytdilar, talabalar turar joyini men qurib beraman. O'zingizlar pulingizdan qidiringlar. Hokimlar yer bersin auksiondan, tadbirkor olib kelsin, boshqa qilsin. O'zimiz ham universitetda o'qib o'qiganmiz-ku. O'sha yerda yaxshi sharoit bo'ladigan bo'lsa, bular ilmni qiladi, boshqa ishni qiladi. Hozir talabalarga biz hamma narsani teskari tomondan beryapmiz. O'qiyman desa, kitobdagi oborudniyasi yo'q, o'qiyman desa, kitobi eski, gaplashaman desa, domlasi qochib ketyapti. Prezident aytdilar, bo'ldi, bunaqa ruschalab aytgan nahlebnishdan tashiladi, qilinglar deyilyapti. Biz bo'lsa yana majlisimizni maktab qilib bermadi, o'qitmadi, nimaga repetitorga boradi, nega qizil paypoq kiyadi, nega maktabida haligi kutubxonasi yo'q, boshqa yo'q. Qilib beraylik. Prezident chaqirdilar, bu yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash yili. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash yili bo'lgandan keyin atrofingdagi 10 ta mahallani, mana bu universitet atrofidagi devorni yiqitib chiqqin. O'sha yerdagi ishsiz bola ham bizani bola, bizani farzand olib kelgin dedi. Mana 7-tasini olib kelib ishga qo'ydik. Haligilarcha kelib maza qiladi deydi. Bizi shuncha yildan beri shuni imkoniyat yo'q ekan deydi. Bilasizmi? Mana 5 yil oldingi ahvol bilan bugungi ahvolni solishtiringlar, o'zimizda ham umuman boshqa o'zgarish-ku. Oldin mana shu masalalarni biz ochiq-oydin chiqib gapira olarmidik? Prezidentga bu narsani qo'ya olarmidik? Prezident so'rayapti, masalani qo'yinglar, birgalashib hal qilaylik. Rahmat. Hammamizning xabarimiz bor, rektorlar, prorektorlar bo'sh vaqtida o'sha maktablarga uslubiy yordam ko'rsatish bo'yicha. Bir maktabga bording, misol tariqasida kimyo o'qituvchisi yo'q, matematika o'qituvchisi yo'q, biologiya o'qituvchisi yo'q. Aholi yaxshigina, aholi qancha desam 3,5 mingdan oshiq dedi. O'qituvchi necha yildan beri kelyapti desam 20 yildan beri deydi, Bektemir tumanidan qatnaydi deydi. 30 kilometrga qatnay ekan. Men aytdim, 20 yilga agar ota-onasi bilan kelishib, mahalla bilan kelishib o'qituvchilar bitta sinfdan bitta o'quvchi iqtidori bor ekan, mana ximiyaga qiziqishi bor ekan, qo'llab-quvvatlab o'qishga qo'ymaysizlarmi? 20 yil ichiga 6 yilda taqsimlasa 3 ta 18 yilga. 4 yil bakalavr kelib o'qitsa 5 ta kadr tayyor bo'lardi har bittada. Shuni o'sha rahbar aytdiki, bu juda to'g'ri fikr dedi. Iloji bo'lsa mana shu iltimosim, shu chekka hududda agar o'qituvchilar yetishmasa o'zlari maqsadli tayyorlab bersin. Mana Alisher akam bu narsaga ko'maklashadi. Haligi hozir kontrakt shartnoma to'lov pullariga nusdan ko'maklashyapti, boshqa qilyapti homiy tashkilotlar. Mana shu narsani amalga oshirilsa, kadrlar masalasida ozgina yechim bo'lardi. Bilasizmi, garchi qarama qarshi tomonda turgan bo'lsak-da, o'rtadagi masala bitta. U ham bo'lgan bo'lsa, ta'lim haqiqatda sifatni oshirish, oliy deb qo'yilgan nomiga monat bo'lsin deyapmiz. U bitirgandan so'ng ko'proq ishbilarmon bo'lsin. Uni ahamiyati yo'q, qaysi sohaga boradi, qaysi tarmoqqa boradi. Chunki u ertangi ishni ko'zlab bugundan qo'yilgan poydevorni mustahkamlash kerak. U mutaxassis. Shuning uchun uning diplomiga quyidagi kvalifikatsiya, ya'ni mutaxassislik berildi deydi. Unga, misol uchun, boshlang'ich mutaxassislik berildi degan joyi yo'q. Yoki o'rganuvchi, ish o'rgangandan so'ng mana shu kvalifikatsiyaga ega bo'ladi degan yeri ham yo'qda. Gar shunday ekan, barchamiz bu ishda har qatta jipslashishimiz kerak. Xalq ham
albatta yordam berish kerak va shu ta'lim orqali mamlakatda kelajagi qay tarzda o'zgarishini har birimiz idrok qila olishimiz kerak. Shunda menimcha amaliy natijaga o'tamiz. To'g'ri qilish kerak, takliflar yaxshi bo'ldi, inobatga olamiz va albatta o'z navbatida aytilgan gap o'z o'rniga yetib borsin deganlardan qochib amaliy ishga o'tsakgina har qatta vaziyatni o'zgarta olamiz. Bu esa siz va bizning qo'limizga bevosita va bilvosita bog'liq. E'tibor berganingiz qarama-qarshi battle show'sining navbatdagi soni bo'ldi. Eng asosiysi o'zgarishni o'zimizni ta'lim muassasasidan, ya'niki siz u biz o'zimizdan boshlashimiz kerak. Shunda barcha yerda o'zgarish bo'lishi tabiiy. Biz yana uchrashamiz. Sog' bo'ling.